Odilxon, mana Odilxon necha mahal qiladi, Odilxon tirnoqqa? Man lekin har kuni qilaman. Ertalabki zaryadni hisobga olmayman, chunki ertalabki zaryad bu, endi kulgili bo'lsa ham aytaman, odam testosteroni, quvvati ertalab kuchli bo'ladi. U narsani chiqarib tashlash kerak zaryadni. Ertalab borib trenirovka qilib, дыхалка ga ishlanadi. Nimasi kulgili bo'lyapti, Saturn? Просто man hayotimni gapirib beryapman. Qara, san mana qara, san hayotingni gapirding. Mana shunaqa. Ertalabki energiyani hamma har xil chiqaradida. Gapirmadim, gapirma, gapiraver, san haqsan. Butun xalq senga ishonadi. Yo'q. Gapir. Ya nima, kulib bo'lmaydimi endi? Yo, mana, yo, man qaysi birlaring bilan gaplashish? Edi Qaysi birlaring? Edi testosteron deb yozinglar. Yolmasinmi bu seni? Bittalaringga javob berayda, men iloji bormi shu narsani? Mana qara, bu oilaviy sharoitini gapirdi. Sen oilaviy sharoitingni gapirdim. Gap yo'q. Doim omadlaringni bersin deb turibman. Man hozir ertalabki qilinadigan zaryad, kechki trenirovka haqida gapiryapman. Yo, bu Nima u? ertalabki quvvat temasi bular miyasiga boshqa narsa berdi, tushundingmi?